Til özü nima? Til hususida o'tmish tariximizda ko'plab turlicha baho berganlar. Chunki til bu odamlar orasidagi munosabatlarni yo'lga qo'yadigan buyuk ilohiy bir mo'jizadir. Tilning xususiyatlari, fazilatlari bebaho. Chunki avvalo suhbat orqali odamlarni bilib olasiz. Shakl bor, mazmun bor. Odamning shaklini ko'rish mumkin, lekin uni anglash uchun, tushunish uchun u bilan suhbat qurish kerak. Chiroyli suhbat uchun go'zal til kerak. Go'zal til bo'lmasa, odam bir-birini yaxshi tushunmaydi, yaxshi anglamaydi. Chunki tafakkur, fikrlash olami ham fikrni odamlarga bayon qilish uchun ham hammasi uchun go'zal til kerak. O'zbek tili jahon tillarini orasiga mana shunday go'zal tillardan biri. Nima uchun deysizmi? Bugun mana isbot uchun may, iyul oylarida Shvetsariyadan 25 ta talaba, 5 ta professor o'qituvchi 2 oy o'zbek tilini o'rganib ketdi. Mana go'zalligi. Til bayrami bilan barcha yurtdoshlarimizni chin yurakdan tabriklaymiz. Yashasin o'zbek tili. Til chinakam ma'noda millatning ruhini ifodalovchi vosita sanaladi va til bilan inson o'z ma'naviyatini, qadr-qimmatini o'z ifodasini topganiga e'tibor qaratish lozim. Shuning chopda ana shu taraqqiyotda Alisher Navoiyning xizmatlari nihoyatda katta. Ko'p holatlarda agar biz o'zbek tili deysak, ko'z oldimizga Alisher Navoiy siymosi gavdalanadi va Alisher Navoiy degan paytimizda o'zbek tili ko'z oldimizga gavdalanadi. Buni chinakam ma'noda bizning tilimiz go'yoki masalan barcha tillarni bir gulzorga qiyoslaydigan bo'lsak, shu gulzordagi eng chiroyli, eng bir xushbo'y gul sifatida bardavom ochilib turadi. Men shuni istab qolgan bo'lardim. Bugun 21-oktyabr. O'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganligiga 35 yil to'ldi. Ana shu milliy bayram, ona tilimiz bayrami, ona tili fidoilari bayrami, ona tilimizni jon dilidan sevadigan xalqimizni bayrami. Bayram deyishimizga yetarli asoslarimiz mavjud. Chunki yillar davomida turli talatoplardan, turli og'ir kunlardan sof salomat o'tib kelgan va bugun milliy ma'naviyatimizni, madaniyatimizni, ilm fanimizni rivojiga asosiy omil bo'lib xizmat qilayotgan onajonimiz tilining bayrami. Men mana shu ajoyib sana bilan butun til sevuvchilarimizni, vatanimizni, yurtimizni ardoqlovchilarni, butun talaba yoshlarimizni, Buxoro davlat universiteti jamoasini tabriklayman. Ona tilimizga bo'lgan e'tibor davlat darajasiga ko'tarilgan. Davlat tili sifatida qaraladi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining 72-chi sessiyasida Nyu-Yorkdan turib, o'sha katta minbardan turib, muhtaram prezidentimiz o'zbek tilida so'zlaganliklari barchamizni faxr iftixorga tuydirdi. Va shu nuqta bilan qarab, shu nazar bilan qarab, biz filologlar ona tilimizni, adabiyotimizni rivoji uchun xizmat qilishga o'zimizni shay deb bilamiz. Filologiya fakulteti o'zbek tilshunosligi va jurnalistika kafedrasida faoliyat yuritayotgan tilshunos, jurnalist olimlarimiz nomlaridan barchalaringizni yana bir kere tabriklaymiz. Dunyoda millatlar ko'p, elatlar ko'p, yurtlar ko'p. Har bir yurtning o'ziga xos an'anasi, o'ziga xos milliyligi, o'ziga yarasha urf-odatlariga ega. Shunday urf-odatlarning eng sarasi bu til masalasidir. O'z ona tiliga, o'zini adabiyotiga ega bo'lmagan xalqlar, millatlar juda ham ko'p. Har bir o'zbek qalbida iftixor, shukr va surur tuyish kerakki, ertalab turgandan assalomu alaykum deb o'zbek tilida gapiradi. O'zbek tilida madhiya aytadi. O'zbek o'zbekligidan shu yerda faxrlanib, g'ururlanib ketadi. Biz barcha o'zbekistonliklarni, turli dunyoning turli joylarida yashayotgan barcha o'zbek millatini
Bugungi o'zbek tili bayrami bilan samimiy muborakbod etamiz va o'zbek tilida sof va tabiiy gapirishga chorlab qolamiz. Aziz yurtdoshlar, barchangizga 21 oktyabr o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilgan kun muborak bo'lsin.